Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz tasodifiy miqdorlar va ularning sonli xarakteristikalarini hisoblashga doir masalalarni yechish. Demak, normal taqsimot va uni tatbiqlari. Demak, avval tasodifiy miqdorni taqsimot qonuni haqida eslab oladigan bo'lsak, tasodifiy miqdorning qiymatlari bilan ularning ehtimolliklari orasidagi bog'lanishi tasodifiy miqdorning taqsimot qonuni deb ataladi. Diskret tasodifiy miqdorni taqsimot qonunini ifodalash usullari va shakllari turlicha bo'lishi mumkin. Demak, ularning eng soddasi bu jadval ko'rinishida berilgan bo'lib, bu yerda miqdorning barcha mumkin bo'lgan qiymatlari yoziladi va ularga mos ehtimolliklar ko'rsatiladi. Mana diskret tasodifiy miqdorni taqsimot qonuni jadval ko'rinishida berilishi. Demak, bu yerda miqdor mana berilib o'tilyapti. Yuqorida jadvalning yuqorisida demak x1, x2 va hokazo, xn va hokazo va ularga mos ehtimolliklar pastida ko'rsatib qo'yilyapti. Demak, x1 qiymatga mos ehtimollik p1 qiymat, x2 qiymatga mos ehtimollik p2 qiymat va hokazo xn qiymatga mos ehtimollik pn qiymat. Bu yerda x1, x2 va hokazo xnlar ortib borish tartibida yoziladi va ularga mos ehtimolliklarning yig'indisi doim 1 ga teng bo'ladi. Demak, 1 ga teng bo'lmasa, demak taqsimot qonuni noto'g'ri tuzilgan bo'ladi. Endi mana misol ko'radigan bo'lsak, tanga 5 marta tashlanadi. Yer tomon tushish soni x tasodifiy miqdorning taqsimot qonunini toping. Demak, misolni ko'radigan bo'lsak, demak tanga 5 marta tashlandi. Yer tomon tushishlar holati demak 6 xil bo'ladi. Demak, tanga 5 marta tashlansa, yer tomonga nisbatan 6 xil holat ro'y beradi. Ya'ni yer tomon umuman tushmasi mumkin shu 5 marta tashlanganda yoki bo'lmasam 5 marta tashlanganda yerli tomon 1 marta tushishi mumkin va hokazo 5 marta tashlanganda yerli tomon 5-lasidan ham yerli tomon tushishi mumkin. Demak, 6 xil holat bo'lar ekan. Demak, shu 6 xil holatni biz hozir Bernoulli formulasiga qo'yib topa olamiz. Demak, tanga tashlanganda yerli tomon tushish ehtimoli 0.5 ga teng bo'ladi. Demak, pmimiz 0.5 ga teng ekan. Endi mana tanga 5 marta tashlanganda yerli tomon umuman tushmashi va bitta tushishini Bernoulli formulasiga qo'yib hisoblab oldik. Demak, tanga 5 marta tashlandi, yerli tomon umuman tushmasin. Demak, buni ehtimoli 32 dan 1 ga teng ekan. Bernoulli formulasi asosida hisoblasak, demak, tanga 5 marta tashlanganda 1 marta yerli tomon tushish ehtimoli, demak, 32 dan 5 ga teng ekan. Ana endi 2 marta va 3 marta tushish ehtimolliklari. Bular bir-biriga teng ekan. Demak, 32 dan 10 ga teng ekan. Demak, tanga 5 marta tashlanganda yerli tomon 2 ta tushish ehtimoli 32 dan 10 ga teng ekan. Demak, 3 ta tushish ehtimoli ham 32 dan 10 ga teng ekan. Ana endi 4 marta va 5 marta tushish ehtimol. Demak, Bernoulli formulasiga qo'yib hisoblaganmiz. Demak, tanga 5 marta tashlanganda yerli tomon 4 marta tushish ehtimoli 32 dan 5 ga teng ekan. Ha, 5 marta tushish ehtimoli 32 dan 1 ga teng ekan. Ana endi taqsimot qonunini tuzib olamiz. Demak, mana bu yerda x miqdorlarini ortib borish tartibida yozib bordik. Demak, umuman yerli tomon umuman tushmashi 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta va 5 ta tushish ehtimolliklari miqdorlari va ularga mos ehtimolliklar. Demak, umuman tushmasligi ehtimol 32 dan 1 ga teng. Mana 32 dan 1 ga teng, mana jadvalda ham buni ko'rsatdik. Mana 4 ta chiqish ehtimoli, demak 5 marta tashlanganda 4 marta tushish ehtimoli 32 dan 5 ga teng ekan. Mana miqdor x miqdor 4 yozdik va unga mos ehtimollikni jadvalni pastiga yozdik. 32 dan 5 ga teng bo'ldi. Endi diskret tasodifiy miqdorni matematik kutilishini haqida gaplashadigan bo'lsak, demak matematik kutilishi miqdorlar va ularga mos bo'lgan ehtimollarni ko'paytmasining yig'indisiga teng bo'ladi. Demak, jadval ko'rinishida berilgan bo'lsa, demak har bitta x larni p larga, ularga mos ehtimollarni, ya'ni p larga ko'paytirib, ularning yig'indisini topishimiz kerak. Endi diskret tasodifiy miqdorning dispersiyasi, dispersiyani topish formulalari berilgan, mana ikkita formulasi, shular orqali topamiz. Ana endi x diskret tasodifiy miqdorning o'rtacha kvadrati chetlanish. Ya'ni dispersiyani topib olishimiz kerak. Buning uchun dispersiyani topganimizdan keyin undan olingan kvadrat ildiz, demak o'rtacha kvadrat chetlanishni bildiradi. Mana misollarni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, quyida taqsimot qonuni bilan berilgan x diskret tasodifiy miqdorning matematik kutilishi dispersiyasi o'rtacha va kvadratik chetlanishini hisoblang deb turib aytadi. Demak, mana taqsimot qonuni berilgan. Demak, -2, 1, 3, 6. Demak, x miqdorlarimiz va ularga mos ehtimollar. Avval taqsimot qonunini tekshirib olamiz. Demak, to'g'ri tuzilganmi, noto'g'ri tuzilgan. Demak, p larning yig'indisi 1 ga teng bo'lishi kerak. Demak, 0.4 ga 0.2 ni qo'ysak 0.6, 0.6 ga 0.1 ni qo'ysak 0.7, 0.7 ga 0.3 ni qo'shadigan bo'lsak 1. Demak, taqsimot qonuni to'g'ri. Endi keyingi misolda yechilishiga o'tamiz, ya'ni matematik kutilishini topa olamiz. Demak, matematik kutilishini topa oladigan bo'lsak, demak
Ana matematik kutuluşunu topa alamız. Demek matematik kutuluşunu topa ekenimizde demek mene, x'lerine p'lerge köpeytir. Bulanın yığındısını topşamız gerek. Demek minus 2'ni 0.10'dan 4'ye köpeytiramız. 1'ni 0.10'dan 2'ye köpeytiramız. 3'ni 0.10'dan 1'ye köpeytiramız. Ve 6'ni 0.10'dan 3'ye köpeytirip bulanın yığındısını hesaplaşımız gerek. Demek hesaplaştık 1'ye harim çıktı. Şimdi dispersiyonu topa alışımız gerek. Dispersiyonu topşadan aldım. Biz ikinci nazari momenti topa alışımız gerek bulanın. Yani ikinci nazari moment. X'lerini kvadratlarına köpeytirip durup ki ihtimullerine mos ihtimalleri köpeytirişimiz gerek. Demek minus 2'ni kvadratını 0.10'dan 4'ye. 1'nin kvadratını 0.10'dan 2'ye, 3'nin kvadratını 0.10'dan 1'ye ve 6'nin kvadratını 0.10'dan 3'ye köpeytirişimiz gerek. Hop, bu hesaplaydigan bo'lsak 13.10'dan 5'ye teng ekan. Ana endi dispersiyani topamiz. Demek dispersiyani topish uchun ikkinchi nazariy momentdan matematik kutilishni kvadratini olishimiz kerak. Demek ikkinchi nazariy momentimiz 13.10'dan 5'ye teng. Demek matematik kutilishimiz 1.5, uni kvadratini ayiramiz. Ayiradigan bo'lsak 11.125'ye teng ekan. Ana endi o'rtacha kvadrat chetlanishini topa olamiz. O'rtacha kvadrat chetlanishimiz, ya'ni dispersiyadan olingan kvadrat ildiziga teng bo'ladi. Mana dispersiyamiz 11.125 ga teng ekan. Demak, shundan kvadrat ildiz oladigan bo'lsak, taxminan 3.36 ga teng ekan. Demak, misolda so'ralayotgan narsalar matematik kutilishimiz 1.5 ga teng ekan. Dispersiyamiz 11.125 ga teng ekan. O'rtacha kvadrat chetlanishimiz 3.36 ga teng ekan. Hop, keyingi masalamizni ko'radigan bo'lsak, 10 ta detaldan iborat partiyada 3 ta yaroqsiz detal bor. Tavakkaliga 2 ta detal olingan, x diskret tasodifiy miqdor, olingan 2 ta detal orasidagi yaroqsiz detallar soni bo'lsa, uning matematik kutilishi, dispersiyasi va o'rtacha kvadrat chetlanishini toping, deyapti. Demak, 10 ta detaldan iborat partiyada 3 ta yaroqsiz detal bo'lsa, undan biz 2 ta detal olsak, ularning orasida yaroqsiz detallar sonini biz avval taqsimot qonunini to'g'ri olishimiz kerak. Demak, 3 xil holat bo'ladi. Demak, 2 ta detal olganimizdan keyin 3 xil holat bo'ladi. Yaroqsiz detalga nisbatan, demak, olingan 2 ta detal orasida umuman yaroqsiz detal bo'lmasligi, olingan 2 ta detal orasida bitta yaroqsiz detal bo'lishi va olingan 2 ta detal orasida ikkalasi ham yaroqsiz detal bo'lib olishi. Demak, buni biz taqsimot qonunini tuzib olamiz. Xo'p. Demak, mana olingan 2 ta detal orasida umuman yaroqsiz detal bo'lmasligi ehtimolini topa olamiz. Demak, 10 ta detaldan 2 tasini oldik. Hammasi bo'lib partiyada 10 ta detal bordi, 2 tasini oldik. Demak, yaroqsiz detallar 3 ta edi, undan umuman chiqmasin, deyapmiz. A 7 ta yaroqlidan 2 ta chiqsin, deyapmiz. Demak, 2 ta detal olsak, yaroqsiz umuman chiqmagan bo'lsa, demak 2 ta yaroqli chiqqan bo'ladi. Demak, buni ehtimoli 15 dan 7 ga teng ekan hisoblasak. Endi keyingisi olingan 2 ta detaldan bitta yaroqsiz bo'lsin. Demak, mana 10 ta partiyada 10 ta detal bo'lsa, undan 2 ta olyapmiz. Demak, yaroqsiz detaldan bitta chiqsin. Demak, 2 ta detal olsak, bittasi yaroqsiz detal chiqqan bo'lsa, demak, bittasi yaroqli detal bo'ladi. Demak, buni ehtimoli ham 15 dan 7 ga teng ekan. Endi olingan 2 ta detaldan ikkalasi ham yaroqsiz chiqsin. Demak, 10 ta detal bor edi, partiyada undan 2 tasini oldik. Xo'p, 3 ta yaroqsizdan 2 ta chiqsin, 7 ta yaroqlidan umuman chiqmasin. Buni ehtimol 15 dan 1 ga teng ekan. Ana endi taqsimot qonunini tuzib olamiz. Mana taqsimot qonunini tuzib oldik. Demak, x miqdorlarini yozib chiqdik. Demak, olingan detallar ichida umuman yaroqsiz detal bo'lmasligi, bitta yaroqsiz detal bo'lishi va 2 ta yaroqsiz detal bo'lishi va ularga mos ehtimolliklar. Ana endi matematik kutilishini topamiz. Demak, matematik kutilishi, demak, x'larni p'larga ko'paytirib yig'indisini topishimiz kerak. Demak, 0 ni 15 dan 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak 0 bo'ladi. Shuning uchun yozmadik. Xo'p, 1 ni 15 dan 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak 15 dan 7 bo'ladi va unga qo'shishimiz kerak 2 ni 15 dan 1 ga ko'paytmasin. Demak, 15 dan 2 bo'ladi. Buni yig'indini topadigan bo'lsak 15 dan 9, demak 3 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak 5 dan 3. Endi dispersiyani topamiz. Dispersiyani topishdan oldin bizga ikkinchi nazariy momentni topa olishimiz kerak. Demak, bu yerda x'larni kvadratga ko'tarib turib, p'larga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 0 ni kvadratni 0, ya'ni 15 dan 7 ga ko'paytirsak, yana 0 bo'ladi. Shuning uchun uni yozmadik. Demak, 1 ni kvadrati 1, 1 ni 15 dan 7 ga ko'paytirsak 15 dan 7, 2 ni kvadrati 4, 4 ni 15 dan 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak 15 dan 4 bo'ladi. Demak, buni hisoblaydigan bo'lsak 15 dan 1. Ana endi dispersiyani topa olamiz. Demak, dispersiyamiz, demak 15 dan 1 dan ayirishimiz kerak matematik kutilmani kvadratini, ya'ni 5 dan 3 kvadrati. Bu 25 dan 9 ga teng bo'ladi kvadrat. Umuman xaraj berib olamiz, ikkalasi umuman xaraj 75. Demak, umuman xaraj berib hisoblaydigan bo'lsak, demak dispersiyamiz 75 dan 28 ga teng ekan. Endi o'rtacha kvadrat chetlanishini topa olamiz. O'rtacha kvadrat chetlanishimiz, demak ildizosi 75 dan 28 ga teng ekan. Demak, bizdan so'ralayotgan narsalar matematik kutilma 5 dan 3 ga teng ekan.
dispersiyamiz 75 dan 28 ga teng ekan. O'rtacha kvadrat chetlanishimiz ildosi 75 dan 28 ga teng ekan. Xo'p, keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, 5 ta detaldan iborat partiyada bitta yaroqsiz detal bor. Tavakkaliga 2 ta detal olingan. X diskret tasodifiy miqdor olingan 2 ta detal orasidagi yaroqsiz detallar soni bo'lsa, uning matematik kutilishi, dispersiyasi va o'rtacha kvadrat chetlanishini toping. Demak, misolda tushuniladigan bo'lsak, demak 5 ta detaldan iborat partiyada bitta yaroqsiz detal bor ekan. Demak, 2 ta detal olingan degan. Olingan detallarning ichida yaroqsiz detallarni avval taqsimot qonunini tuzib olishimiz kerak ekan, keyin undan keyin matematik kutilmasi, dispersiyasi va kvadrat o'rtacha kvadrat chetlanishini topishimiz kerak. Demak, o'z aslida bitta yaroqsiz detal bo'lsa, demak 2 ta detal olingan ekan bo'lsa, demak bu yerda ham 3 xil holat bo'ladi. Hozir mana ko'rib o'tamiz. Demak, olingan 2 ta detalning ichida umuman yaroqsiz detal bo'lmasligi ehtimol. Demak, bu 5 dan 3 ga teng. Demak, partiyada 5 ta detal bor, undan 2 ta olyapmiz. Demak, bitta yaroqsiz detaldan umuman chiqmasin. Demak, 4 ta yaroqli detaldan 2 ta chiqsin. Demak, 2 ta olgan bo'lsak, demak, ikkalasi ham yaroqli detal bo'lsin deyapmiz. Demak, bu 5 dan 3 ga teng. Ana endi olingan 2 ta detaldan bittasi yaroqsiz detal bo'lsin. Demak, bittasi yaroqsiz detal bo'lsa, demak, bittasi yaroqsiz yaroqli detal bo'ladi. Demak, bu 5 dan 2 deyilgan. Endi partiyada o'zi 5 ta detal bo'lsa, undan bittasi yaroqsiz bo'lsa, biz 2 ta detalni olsak, ikkalasi ham yaroqsiz bo'lishi ehtimoli bu mumkin bo'lmagan hodisa, chunki o'zi yaroqsiz detallar soni bitta. Olingan 2 ta detalni ikkalasi ham yaroqli bo'lish ehtimoli, demak 0 ga teng bo'ladi. Ana endi taqsimot qonunini tuzib olamiz. Demak, umuman yaroqsiz detal chiqmasligi ehtimoli 5 dan 3 ga teng. Bitta yaroqsiz detal chiqishi ehtimoli 5 dan 2 ga teng. Demak, ikkalasi ham yaroqsiz detal bo'lishi ehtimoli, demak 0 ga teng. Bu mumkin bo'lmagan hodisa. Endi matematik kutilishini topamiz. Demak, soddaroq ekan. Demak, 0 ni 5 dan 3 ga ko'paytiramiz, bu 0 ga teng bo'ladi. 1 ni 5 dan 2 ga ko'paytiramiz, 5 dan 2. 2 ni 0 ga ko'paytiramiz, 0. Demak, matematik kutilmamiz, demak, o'rtada ustun bo'lar ekan. Demak, 5 dan 2. Ana endi ikkinchi nazariy momentni topib olishimiz kerak. Bu ham 5 dan 2 ga teng bo'ladi, chunki 0 ning kvadrati 0, ko'paytirsak 0 bo'ladi. 2 ning kvadrati 4, ko'paytirsak baribir 0 bo'ladi. O'rtada ustun qolar. Demak, 1 ning kvadrati 1, ko'paytirsak 5 dan 2. Ana endi dispersiyani topib olamiz. Demak, dispersiya, demak 5 dan 2 dan demak, matematik kutilishni kvadratini ayirishimiz kerak. Ya'ni 5 dan 2 ning kvadratini, 5 dan 2 dan 5 dan 2 ning kvadrati, ya'ni 25 dan 4 bo'ladi. Ayiradigan bo'lsak 25 dan 6 ga teng bo'lar ekan. Ana endi o'rtacha kvadrat chetlanishini topib olamiz. Bu ildosi 6 taqsim 5 ga teng ekan. Demak, bizdan so'ralayotgan narsalar, demak, matematik kutilishimiz 5 dan 2 ga teng ekan. Dispersiyamiz 25 dan 6 ga teng ekan. O'rtacha kvadrat chetlanishimiz esa ildosi 6 taqsim 5 ga teng ekan. Xo'p, bu yerda mustaqil ishlash uchun masalalar berilgan. Demak, 3 ta masala, uchalasi ham shu taqsimot qonunini tuzish, taqsimot qonuni tuzilgandan keyin matematik kutilmasi va dispersiyasini topish, keyin o'rtacha kvadrat chetlanishini topishga doir misollar. E'tiboringiz uchun rahmat.